Assalomu alaykum barchaga. Bugungi telefon obzorimizda TechnoSpark 8P bu mashina emas, telefon. Techno telefoni boshqalarga qaraganda nimasi bilan ajralib turadi? Techno telefonu 2006 yıl Gankonda asos solingan, bizaga yani Özbekistan'ga 2020 yıl kirib keldi. Hozirgi kunda 60 dan ko'p bozorlarda sotilyapti. Techno telefonu boshqa telefonlarga qaraganda nimasi bilan ajralib turadi? Yuqori sifatli ekrani va katta sig'imli batareykasiga ega. Zo'r tomoni arzon sifatli. Korobkasidan juda zo'r qo'shimcha narsalar bor ekan. Ekranga plyonka, telefonni zaryad qiladigan USB galovkasi bilan birga. Bu telefonimizning to'rt xil rangi bor. Dizayni juda ham chiroyli. Kamerani himoya qiladigan qoplami xuddi shishaga o'xshaydi, lekin plastmassa, yon atrofi ham plastik. O'ng tarafida ovozni baland past qiladigan knopkasi va otpechatkasi bitta joyda joylashibdi. Bu juda ham zo'r, shaxsan o'zimga yoqadi. Past qismida kolonka zaryad oladigan joyi, mikrofoni va ko'pchilik yoqadigan 3.5 mm'li audio jack ham bor ekan. Chap tomonida esa SIM karta va qo'shimcha fleshka qo'yadigan joyi. Tepasida esa yana bitta kolonka, bu degani stereo kolonka, ya'ni ikkita kolonka. Telefonni zaryadga qo'yaman deb o'ylamaysiz, chunki bunda 5000 amperli batareyka turibdi. Faqatgina azgina zaryad to'lishi vaqtni oladi. Nega deysizmi? Chunki bunda USB Type-C emas, mikro USB ekan. Nicho bo'lib turadi bunaqa holat o'rganib qolganmiz. Batareykadan keyingi turadigan narsasi bu protsessor. MediaTek Helio G85 8 yadr, 8 nanometr. Video kartasi esa Mali G52. 64 ga 128 GB'lik xotirasi bor. Operativkasi 4 GB'lik xotira turlari mavjud. Endi kamerasiga nazar tashlasam, ko'zimga juda ham yaxshi ko'rinyapti. Asosiy kamerasi 50 megapiksel, ikkinchi kamerasi 8 megapiksel, uchinchi kamerasi 2 megapiksel. Shu telefonimizda olingan rasm videolarni ko'rsangiz bo'ladi, lekin semiz qizlarni ham ozg'in va chiroyli qilish uchun krasota funksiyasi kamerada bor ekan. Xunuk qizlar endi Instagramda ham chiroyli bo'lar ekan-da. TechnoSpark 8P telefonimizda hozir 2K razrashini davomimiz. Sifatlari ham yaxshi. Yomon emas, lekin 30 kadr. Full HD ham 30 kadr, HD ham 30 kadr. Oldi kamera 8 megapiksel, bu ham 2K'da yozar ekan 30 kadr, full HD, HD razrashini ham 30 kadr yozar ekan. Bu juda ham zo'r. Sifati yaxshi, yomon emas. Endi navbat PUBG Mobile'ga. Bu mi de? Yok, ne yaptım? Düş geleyim. Oy. Ama sen hakkı. Endi navbat PUBG Mobile'ga. Düş. To'g'risini aytsam, bu telefon borligini bilardik, lekin qachondir obzor qilib ko'ramiz degan niyat bor edi va shunga biz erishdik. Qisqa qilib aytganda, bu telefon narxiga arziydi, Spark. Voy uzr, Techno Spark 8P. Shu videomizga ko'tarilish uchun videomizga like bosing. Kanalimizga obuna bo'ling. Hammaga rahmat, sog'-salomat bo'ling. Bu telefonimiz sizlarga yoqqan bo'lsa va uni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, sandiqshop.uz saytiga murojaat qilishingiz mumkin.